Sizga hozir mana Damas qo'ydirgani kelinlaringiz. Ha. Damazga unaqa to'rt burchak, hozir 4 million, 2 million 400 deyapmiz-ku, to'g'rimi? Ha. 2 million 400 bo'ladigan bo'lsa, aka, mana yerga qo'yiladi, mana ko'rsating, mana rulni mana yeriga qo'yiladi. Ha. Tushundingiz a? Oddiy variantda, agar to'rt burchak led bilan, mana unga o'xshagan, mana unga ko'rsatingda. Ha. Agar mana bu bilan qo'yadigan bo'lsangiz, unda ko'rsatib turadigan chiroqchasi bilan yana 100 000 qo'shiladi. Ha, 2 million 500 bo'ladi Ha, deysan. Ha. Olavering endi. Buni kalitingiz qani? Mana kalit. Ber. Mana глушитель borku. Ha. Глушительni kesib anavi qilishi, глушительni o'ziga ham 30 000 отдельно xarajat. Глушитель chiqarib. Ha. Endi orqasini ochamiz. Ochiq, ochiq. Ochiqmi? Endi Mana qarang, oddiy planka bilan qo'yadigan bo'lsak, oddiy planka bilan qo'yadigan bo'lsak, biz aytayotgan narx, agar отдельно шумка qo'yaman desangiz, шумка qo'yaman desangiz, шумка lar 25 000dan ikkita ketadi xohlasangiz. Bitta сплошной endi to'rt burchak qo'yiladimi? Ha, лист qo'yaman desangiz, лист ga ham 100 000 отдельно bozordan olib kelib bersangiz, qo'yib, chiroyli qilib, endi komfortni tanlash o'zizga bog'liq, aka. Ha, лист qo'yamiz, aka. Лист bilanmi? Ha. Shuncha narsani tushuntirib berdim sizga. Sizni endi qanday qo'ydiraman deyapsiz, masalan? Meni fikrim, biza tomonga mana haligi лист i borku, 60ga 90 qo'yyapti Samarqandga. 60ga 90. Shunday qo'yib beraman. Qo'yib beramiz, alohida chiqimi bor, aytyapman, uning uchun borishimiz kerak. Siz o'zingiz bilan olib kelganingizda o'shani qo'yib berardik, misol. O'shanday qilib qo'yib beraveraylikmi? Boramizmi bozorga? Bo'ldi, bo'lmasa o'tib лист olib kelib berasiz. Biz sizga o'sha ikkita шумка qo'yamizmi, bittami? Ikkitami, bittami qo'yamiz-da. Bo'ldi, ikki. 25 000dan dedingiz. 25 000dan 50 000 bo'ldi. Men o'shalarni bo'lmasa sizga qilib, chiroyli qilib beramiz inshaalloh. Bo'ldi. Ha, bozor oldimizda. Bo'ldi, aka, xo'p, bozorga keldik. 50ga 50ga 70mi? 50ga. Mana bo'ladi, 50ga 70 лист olishdi. O, aka, bu yangi bu. Temir bozor mana. Aytganimizdek, mana 50ga 70 лист olishyapti. Kelishtirib beravering mehmonlarga, aka. Mana толщина lari to'rtlik лист bo'lyapti, mana qalinligi. Endi tiniq, mana shuni hammasi mana kesilyapti. To'rtlik 50ga 70 olishdi. Hali keyin bo'lgandan keyin yana обзор qilinadi. Men guliga qiziqib qarab. Olmayman. Mana klientimiz aytgandek, qora краска oldi hamda mana yerda ikkita шумка oldi. Mana шумка lardan tagiga qo'yiladi. Magazindamiz. 65 talik shaffof balon. Mana uchta belbog'i bor. Ko'rinib turgandek, klientlarimiz o'zlari aytganday, mana 50ga 70 лист oldi. Komfortni o'zlari xohladilar. Unga mana ikkita шумка oldi yana. 25 000dan 50 000ga ikkita шумка. Mana bu yoqqa qo'yadilar. Va uni ustidan 50ga 70 boyagi лист imiz. Лист ni qo'yishdan oldin yana bitta komfort tomoni, 15 000ga mana flakonni olib qoraytirib yuboradilar. Shu мощный chiqadi. Xudo xohlasa, qo'yib bo'lgandan keyin yana bir bor ko'rsatamiz. Soyurimiz ham tayyor bo'ldi. Yopmang, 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 oching. Mana xudo xohlasa tagiga 65 talik shaffof balon bilan qo'yilgan holatini ko'ryapsiz. Mana o'sha xudo xohlasa лист, шумка tagidan mana chiroyli qilib klientimizni o'zi chiroyli tanlagan выбор i bo'ldi. Ikkita шумка qo'yib, mana лист bilan qo'yib berdik 50ga 70. Qanday chiroyli chiqqanini ko'ryapsiz o'zingiz. Shunday holatga keldi. Mana bundan ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Zo'ri, ustani ham ko'rsatib qo'ying. Mana. Номер один ustalar mana. Lekinni boshimdek. Aka, qayerdansizlar? Samarqand viloyat Tayloq tuman Bag'zog'on. Bizni ligirovkani cho'tki qilib berdim. Sizlarga yoqdimi? Yo'q, rahmat, baraka toping. Ko'ngilday chiqdimi hammasi? Aka, hozir mana Rustam ukamga keldilaring. Men telefonni bera olmayman. Lekin xudo xolasa Guliston avtometangaz o'rnatish xizmati degan YouTube kanaliga chiqaramiz. Inshaalloh. Xudo xolasa mana ukamni oldiga bemalol kelaverasizlar. Inshaalloh. Mayli aka, yaxshi to'ylar. Xo'p. Boya aytganlaringday otday emas, kiyikday chopdi dedilaring, to'g'rimi? Xudo xolasa bo'pti, mayli, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Salomat bo'linglar. Xo'p.